Ushbu uy sharoitida boqilib, noto'g'ri parvarish oqibatida zaiflashgan sher bolasi yaqinda Toshkent hayvonot bog'iga keltirildi. Bu yerda unga Zefir deya laqab qo'yishdi. Hozir u reabilitatsiya markazida davolanyapti. 19-sentyabrda Ekologiya vazirligidan inspektorlar Yangi yo'l tumanidan konfiskat olib kelishdi. Bu ahvoli yomon emas juda ham, ammo rahit kasalligi bor. Bu o'zi 4 oylik, ammo konstitutsiya bo'yicha mana bo'yi sal pastroq, oyoqlari ham qiyshiq shunaqa. Mana bu yerda peshanasida ham anaqasi bor, ko'rsangiz ana. Boqishi natori bo'lgan bunda. Faqat tovuq go'shiydi. 100 gram, 200 gramdan anaqa mol go'shti qo'shyapmiz, uni ajratib. Hech anaqasi yo'q. No, uje живой корм hozir ye boshladi. Hozir mana ancha shu 1-2 haftaning ichida yaxshi bo'lib qoldi ancha. Xodimlarning mehr va e'tibori, to'g'ri parvarish va yaxshi sharoit yordamida jonivorlar yangi muhitga tezroq va osonroq moslashadi. Toshkent hayvonot bog'ida hamma sharoiti bor. Mana bizda karantin odeleniya qurildi. Ichidagi hamma varlerlar именно shu hayvonlarga moslatilgan, issiq pollari, ventilyatsiya, osvetlenie hammasi bor. Sher, yo'lbarslar 6-7 oyligacha yuvosh bo'ladi. 7 oylik, 8 oylik bo'lgandan keyin yirtqich bo'lib qoladi. Shuning uchun umuman uyda bularni ushlash juda ham xavfli. Bu yerda ochiq valyerlar ham bo'lib, hozirda u yerda primatlar bo'limi ta'mirlanayotgani tufayli maymunlar saqlanyapti. Bu gibon maymunlar 2020 yili zooparkka keldi. Ular ham chegaradan konfiskat, chegaraga olib chiqmoqchi bo'lgan kontrabandistlardan 5 ta maymun zooparkka o'shanda olib keltirildi. Mana hozirgi kunda bular karantin odeleniyada turibdi. Bizga kelganda bular hammasi anaqa kasal bo'lgan, istashenie, kaxiksiya kasalligi bo'lgan. Revmatizm, kalsiy obmeni bo'lgan. Hozirgi kunga uje davolab, ular holi yaxshi. Hayvonot dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi qonunchilikka qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritildi va unga ko'ra aholi tomonidan ayrim turdagi yovvoyi hayvonlarning yarim erkin sharoitlarda sunniy yashash muhitida yoki tutqunlikda saqlanishi taqiqlanadi. Bu kabi amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar zamirida mamlakatimizda atrof muhitni muhofaza qilish, ekologik vaziyatni yaxshilash, kamayib va yo'qolib ketishi xavfi ostida turgan jonivorlar turlarini saqlab qolish yotadi.